Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sizlar bilan bugun jins kategoriyasi, ya'ni holatdan keyingi ismlarni ikkinchi kategoriyasi bilan tanishib chiqamiz. Jins kategoriyasi juda muhim kategoriyalardan biri hisoblanadi. Ayniqsa ismiy jumlalar va bundan tashqari aniqlovchilarni bog'lashda bizda juda katta ahamiyatga ega. Arab tilida jins kategoriyasi ikkiga bo'linadi: muzakkar va muannas. O'zbek tilida bu kategoriya bo'lmaganligi tufayli bizda ozgina qiyinchilik kelishi mumkin, lekin ingliz, rus tilidagi aynan jins kategoriyasiga tushadi. Muzakkar bu мужской род ga to'g'ri keladi, muannas esa женский род da. Средний род degan narsa yo'q, faqat ikkiga bo'linadi. Endi arablar qay tartibda o'rganadi? Buni bir qator ko'rib chiqamiz. Al muzakkar val muannas fi lug'atil arabiyya. Arab tilida muannas va muzakkar so'zlar. Bu ismga taalluqli bo'lyapti. المذكر الحقيقي يدل على ذكر من البشر أو الحيوان مثل رجل وأسد. Haqiqiy muzakkar so'z bu insonlardan yoki hayvonlardan erkak jinsiga ishora qilgan so'zlar. Misol uchun deyapti, erkak kishi رجل degani, أسد degani erkak, ya'ni erkak sherni nazarda tutyapti. وهناك مسميات أخرى وردت ألفاظها مذكرا في استعمال اللغة مثل كتاب وجبل وبحر وعلم. Va bundan tashqari shu yerda deyapti, muzakkar deb hisoblanadigan, muzakkar bo'lib keladigan boshqa so'zlar ham bor. U til jihatidan muzakkar hisoblanadi, ya'ni unda jins yo'q, haqiqiy jismoniy jihatda jinsi yo'q, lekin muzakkar deb qaraladi. Bularga كتاب so'zi misol uchun yoki جبل so'zi. جبل degani tog' degani, بحر dengiz, علم esa ilm degani. Ushbu so'zlarni muannaslik belgilar bo'lmaganligi tufayli biz buni tilda nima deb aytar ekanmiz? Muzakkar. Ular haqiqiy muzakkar emas, ya'ni insondan yoki hayvondan aynan erkak jinsiga dalolat qilmayapti, lekin tilda qo'llanilishda nima deb qo'llanilar ekan? Muzakkar deyilar ekan. Endi ikkinchi tur, muannas. الاسم المؤنث هو اسم الذي يدل على أنثى من البشر أو الحيوان. Xuddi muzakkarni teskari shakli. Insonlardan yoki hayvonlardan urg'ochi, ya'ni ayol jinsiga ishora qilgan so'zlar muannas so'zlar hisoblanadi. Misol uchun امرأة ayol kishi yoki طالبة talaba qiz, قطة mushuk. Faqat urg'ochi mushuk nazarda tutilyapti bu yerda jins jihatdan. Endi ويسمى هذا النوع من المؤنث مؤنثا حقيقيا. Bu turdagi muannaslar haqiqiy muannas deyilar ekan. Ha, bizda tepada ham shunga o'xshash so'zi bor. Nima edi? Muzakkar haqiqiy. Muzakkar haqiqiy yoki muannas haqiqiy bo'lishi uchun ular hayotda ham uni erkak jinsi, ayol jinsi bo'lishi kerak. Lekin shunaqangi so'zlar bor, ularda jins yo'q. Lekin biz uni til jihatidan nimaga bo'lamiz? Muzakkar va muannasga. Xuddi shunaqa muannasda ham. ولا يؤنث ما سواه من الأسماء إلا إذا وردت في اللغة أصلا مؤنثا. Bu oldingi qoidadan davom bo'lyapti. Biz aytdik-ku, ayoldan yoki hayvon, insonlardan yoki hayvonlardan ayol jinsiga ishora bo'lsa, bular muannas so'zlardir. Va bundan boshqa so'zlar agar tilda o'zida muannas deb kelmagan bo'lsa, hisoblanmaydi. ويسمى هذا النوع مؤنثا مجازيا. Va shunday turi ham bor ekanki, u nima deyapti? Majoziy muannas. Aslida unda jins kategoriyasi mavjud emas jismoniy jihatdan. Lekin u til jihatdan nima hisoblanadi? Muannas. Misol beryapti. طاولة. طاولة degani stol degani. Va ورقة varoq degani va شمس quyosh degani. Bu so'zlar til jihatidan tilda nima deb qo'llanilar ekan? Muannas. Shuning uchun ushbu tartibda bo'linar ekan. Ana endi bizda bu ikkalasini aniqlash uchun maxsus ko'rsatkichlar mavjud. Aynan o'sha ko'rsatkichlar bilan ham qisqacha tanishib chiqamiz. Birinchisi, aslan shu yerda bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Asllik bor, faarlik bor. Asllik bu biron narsani bo'lishi kerak bo'lgan shakli. Aslida nimadir narsa, aynan misol keltiradigan bo'lsak, odatda ko'pincha keltiramiz sut. Sutni rangi qanaqa bo'lishi kerak aslida? Oq. Bu sut uchun asllik. Ya'ni qachonki sutni oq rangda ko'rsangiz, uni sababiga so'ramaysiz. Chunki sut o'zi aslida nima bo'lishi kerak? Oq rangda. Xuddi shunaqa ham tilda ham shunga o'xshash qoidalar bor, bular asllik deyiladi. Aslan so'zlarni barchasi muzakkar bo'lishi kerak. Va nega muzakkar deb nima qilinmas ekan? So'ralmas ekan. Chunki so'z uchun asllik bu muzakkarlik. Lekin biz ba'zan sutga qandaydir rang yoki nimadir qo'shish orqali uni rangi o'zgarib qolishi mumkin. Qizil yoki. Ko'k bo'lib qolishi mumkin. O'sha holatda endi u asllikdan nimaga o'tdi? Farlikka o'tdi. Biz mana shu yerda e'tibor berishimiz kerak va so'raymiz: nega sutni rangi qizil yoki nega sutni rangi ko'k? Tilda ham xuddi shunaqa holat. Biz uchun asllik muzakkarlik edi, uni sababi so'ralmasdi. Ana endi muannaslikda esa sababi so'raladi, chunki u asllik emas. Nega muannas degan savolga biz quyidagi qoidalarni aytishimiz kerak. Birinchisi, muannas uchun alomatlar, belgilar. Eng birinchisi та марбута harfi hisoblanadi. So'z oxiri та марбута ga tugasa, biz bu so'zlarni qanaqa so'zlar deymiz? Muannas. Misol uchun, مدرسة maktab, جامعة universitet, سيارة mashina, طاولة aytib o'tdik, stol. Ushbu so'zlarni hammasi muannas deb qaraladi. Sababi esa oxiri nimasiga tugayapti? Та марбута. Va та марбута muannaslik nimasi hisoblanadi? Belgisi. Ikkinchisi, alif mamduda degan harfimiz bor. Bu cho'ziq a va undan keyin hamza bilan kelgan shakl. Ushbu so'zlar ham muannas deb qaraladi va bu belgi nima? Muannaslik belgisi hisoblanadi. حمراء qizil rangli muannas shakli yoki صفراء sariq rangli muannas shakli yoki صحراء sahro so'zlar. Va shu yerda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bizda ba'zi so'zlar bor, misol uchun, ماء suv degan. Bu ham oxiri alif va hamzaga tugaydi, lekin degan joyi bor. Biz uni muannasga kiritmaymiz. Sababi biz qo'shayotgan a, ya'ni alif mamdudamiz so'z o'zagida emas, qo'shimcha sifatida kelishi kerak. حمراء, صفراء, صحراء so'zlarida so'zni o'zaklari h, m, r, s, f, r yoki so, h, ro harflari. Bu yerdagi alif mamdudalarimiz hammasi nima sifatida qo'shilyapti? Qo'shimcha. Qachonki o'sha qo'shimcha bo'lib kelganda, biz uni muannaslik qo'shimchasi deymiz. Demak, bizda hozircha qoidalar ikkita: agar та марбута ga tugasa yoki alif mamdudaga tugasa. Keyingi qoida, so'zimiz alif maqsuraga tugasa. Alif maqsura bu so'z oxirida keladigan harf, qo'shimcha desak ham bo'ladi. Undan oldin har doim fatha keladi va o'zi yoga o'xshaydi, lekin nuqtasi yozilmaydi, cho'ziq a shaklida talaffuz qilinadi. Misol uchun, كبرى eng katta degan yoki حبلى homilador ayol degani, كسلى esa dangasa. Bu so'zlarni barchasi qanaqa so'zlar ekan? Muannas. Muannaslik belgisi bulardagi nima bo'lar ekan? Alif maqsura bo'lar ekan. Keyingisi, ma'nosida. Endi shu yerda to'xtalib o'tishimiz kerak. 1dan 3gacha bo'lgan, ya'ni та марбута, alif mamduda, alif maqsuralar, ular ko'z jihatdan ko'rib biz nima qilsak bo'ladi? Aniqlab olsak bo'ladi, ya'ni uni belgilari bor shakli. To'rtinchi qoidadan boshlab endi uni ma'nosiga e'tibor berishimiz kerak. Ma'nosida ayol kishiga ishora bo'lsa, misol uchun, بنت، أم، زينب، مريم. بنت qiz bola, أم ona, زينب va مريم esa bular qiz bolalarning ismlari. Tepadagi uchta qoidamizdagi qo'shimchalar kelmagan taqdirda ham, ba'zan kelishi ham mumkin. Misol uchun, فاطمة so'zi oxiri nima bilan tugaydi? Та марбута bilan tugaydi. Bu belgilar kelsa yoki kelmasa ham, ma'nosi ayol kishiga ishora bo'lsa, biz u so'zni qanaqa so'z deymiz? Muannas. Keyingi qo'shimchamiz, keyingi qoidamizga ko'ra, geografik joy nomlari. Bu sal kattaroq tushuncha. Buni ichiga shahar nomlari, davlat nomlari, dengiz nomlari, daryo nomlari, ba'zan tog'lar nomlari ham kirishi mumkin. Va qo'shimcha qilib qo'shamiz, qabilalar nomlari ham muannas deb qaraladi va muannas shaklda ishlatiladi. Misollarimiz kelyapti. Quraysh nimani nomi edi? Quraysh qabila nomi yoki Nil daryo nomi, Toshqand shahar nomi, مصر esa davlat nomi. Bu so'zlarni barchasi tepadagi qoidalarimizga amal qilmagan taqdirda ham, amal qilsa ham nima hisoblanadi? Muannas. Ya'ni bu yerda та марбута shart emas, bular joy nomi bo'lganligini o'zi bizga yetarli va biz buni nima deb ishlatamiz? Muannas deb ishlatamiz. Keyingi qoidamiz, inson tanasining juft a'zolarini bildirgan so'zlar. Bularga kiradi: يد ikkita, رجل oyoq, bu ham ikkita juft hisoblanadi, أذن quloq ham juft hisoblanadi, عين ham juft a'zo hisoblanadi. Va bu so'zlarni barchasini biz qanaqa ishlatar ekanmiz? Muannas. Hop, yettinchi qoidamiz. Bu qoidaga juda kamdan kam duch kelasiz, lekin o'rganib qo'yish shart. Alifbo harflarining nomlari muannas hisoblanar ekan. Qarang, biz alifbo harflarining nomlarini alif deymiz, baun deymiz, jimun, qofun deymiz. Bularga muomala qilganimizda nima deb muomala qilar ekanmiz? Muannas deb. Sakkizinchi qoidamiz: ayrim so'zlar arablar muannas jinsda qo'llaydi. Mana shu qoidada ba'zi kitoblarda keladi, yaratilishiga ko'ra yagona bo'lgan ismlar deydi, lekin biz bu istilohni qo'llaganimiz ancha yaxshiroq. Sababi biz shamsunni yagona deb hisoblaymiz va haqiqatda yaratilishiga ko'ra yagona va muannas. Lekin shu yerda qomarun degan so'z bor. Nima degani? Oy. Oy esa u muzakkar hisoblanadi. Shuning uchun yaratilishiga ko'ra yagona degan so'zni o'rniga biz qaysi terminni qo'llayapmiz? Ayrim so'zlar. Bu so'zlarni biz qanday bilib olamiz degan savol bo'lishi mumkin. Bu so'zlarni arabcha manbalarni o'qiganimizda ushbu so'zlarga nisbatan muannasga muomala qilingandek muomalada bo'linadi. Ya'ni bu yerda yana aniqlik kiritamiz: muomala qilish nima degani? Siz bir so'zni yoniga boshqa bir so'zni qo'shasiz odatda, yo unga sifat berasiz yoki uni gapni egasiga ism qilasiz. O'shanda buni yoniga muannas so'z qo'yiladi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, quyosh issiq deydigan bo'lsak, biz aytamiz ash-shamsu harrotun deymiz va kitoblarda ham shu shaklga yoziladi. Bundan ma'lum bo'ladiki, harrotun so'zi qanaqa so'z? Muannas. Oxirida nimasi bor? Ta marbuta. Arablar shams bilan muannas so'zni ishlatganidan bilib olamizki, shams so'zi ham qanaqa so'z? Muannas. Buni kitoblarni o'qish orqali biz o'rganib ketamiz va so'z boyligimiz, bunga o'xshagan so'zlarni ro'yxati keyinchalik bizda ko'payishi mumkin. Hop, rihun shamol degani, narun olov degani, ardun yer degani. Ushbu so'zlarni eslab va yodlab qolamiz va qo'llaganda bularga muannas shaklda ishlatishimiz kerak. Hop, to'qqizinchisi va bu qoida arab tilini oltin qoidasi deb tushunib olsangiz ham bo'ladi. Juda ko'p holatlarda bizga kerak bo'ladi. Ayniqsa ismiy jumlalar va aniqlovchilar, ya'ni sifat bilan ishlaganimizda juda ko'p qo'l keladi. G'oyir so'zlarning ko'pligi muannas jinsda bo'ladi. Aslan so'zlar ikkiga bo'linadi, ya'ni ismlar: oqil va g'oyir oqil. Oqillar bu insonga dalolat qilgan so'zlar, g'oyir esa insonlardan. Aynan ushbu g'oyir qismni ko'plik shakli, misol uchun qolamun g'oyir so'z birligi. Bu muzakkar, chunki muannaslik belgilari mavjud emas. Lekin aqlamun esa bu qanaqa so'z hisoblanar ekan? Muannas. Nega muannas desa, biz aytamiz, g'oyri oqil so'zlarning ko'pligi muannas jinsda. Xuddi shunaqa kitabun kitob muzakkar birlikda, kutubun esa muannas. Nega desa, g'oyri so'zning ko'pligi bo'lganligi uchun. Va oxirgi so'zimiz g'urfatun xona. Bu qanaqa so'z? Muzakkar, muannasmi? Muannas. Nega muannas? Chunki oxirida ta marbuta qo'shimchasi turibdi. Endi uni ko'plik varianti ham nimada bo'lar ekan? Muannasda. Sababi u g'oyri so'zning ko'pligi. Umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, arab tilida ikkita jins mavjud: birinchisi muzakkar, ikkinchisi muannas. Jins uchun asllik bu muzakkarlik. Aslan so'zlar nimada bo'ladi? Muzakkar jinsda. Lekin ma'lum qoidalarimiz, quyidagi to'qqizta qoidaga agar tushadigan bo'lsa, ushbu so'zlarni nima deymiz? Muannas so'zlar. Bulardan birinchisi aytib o'tdik, ta marbuta bilan tugasa, ikkinchisi alif mamduda bilan tugasa, uchinchisi alif maqsura bilan tugasa, to'rtinchisi ma'nosida ayolga ishora bo'lsa, beshinchisi geografik joy nomlari, oltinchisi inson tanasining juft a'zolari, yettinchisi alifbo harflari, sakkizinchisi ayrim so'zlar deb aytdik va eng oxirgisi g'oyri so'zlarning ko'pligi muannas jinsda bo'ladi. Ana endi so'zlarni muzakkar yoki muannasga ajratishda quyidagi sakkizta qoidaga, to'qqizta qoidamizga tushsa, ushbu so'zlarni muannas deb aytamiz. Agar tushmasa, ushbu so'zlar bilan muzakkar bilan muomala qilganday muomala qilamiz. Quyidagi prezentatsiyadagi ma'lumotlarni yozib, yodlab olish sizdan so'raladi. Bo'ldi, e'tiboringiz uchun rahmat.